Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 5 iyun 2023 yil. Mana navbatdagi reysovi avtobuslarimiz Toshkentdan Moskvaga ketmoqda. Ha, mana odamlar o'tdi. Tan kuchaydi ana. Mana shu avtobusimiz ketyapti, o'rtoqlar. Boqlaratlar. Mana Mercedeslarimiz bor. Sprinterlar. Mana ikkinchi reysimiz ham ketyapti, o'rtoqlar. Hozir mana bunisi to'ldi. Ismim Jobir mana, telefon qilib kelaverasan mana. Reysovay. Moskva. Mana o'zbek nomerida. Mana. Telefon qilib kelaverasizlar. Mana. Avtobusimiz to'ldi. Телефон хорошо. Боже, на курсе. Подам, ген. Кто я, мы знаем? Китай, мы знаем.